unutmang har qanday qing'ir qilmish albatta fosh bo'ladi farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi davlat xavfsizlik xizmati hamda rishton tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan olingan ma'lumotga asosan qo'qon shahrida yashovchi tasvirdagi shaxs ko'p miqdordagi giyohvandlik vositasini olib kelib tayyorlab sotish bilan shug'ullanishi ma'lum bo'ladi mazkur faoliyatni esa bog'dod tumanida uy sotib olib shu yerda amalga oshirgan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida ushbu shaxsning transport vositasi bog'dod tumani guliston mahallasi hududida to'xtatilib ko'zdan kechirilganda uch yuz gramm opi giyohvandlik moddasini saqlab kelayotganligi aniqlandi tezkor tadbir davom ettirilib u sotib olgan bog'dod tumani do'rmoncha qishlog'i qarag'och ko'chasidagi uy ko'zdan kechirilganda ushbu xonadonda olti yuz gramm gashish va uch kilogram yetti yuz gramm opi giyohvandlik moddalarini sotish maqsadida qayta tayyorlab qo'yganligi fosh etildi hozirda barcha gumonlanuvchilar ushlanib jami olti yuz gramm gashish va to'rt kilogram opi giyohvandlik moddalari ashyoviy dalil tariqasida olingan ma'lumot uchun aniqlangan to'rt kilogramm opiy giyohvandlik moddasining qora bozordagi o'rtacha narxi bir yuz yigirma besh ming aqsh dollarini tashkil qiladi hozirda yuqoridagi holat yuzasidan giyohvandlik moddasi savdosiga aloqador boshqa shaxslarni ham tekshirish bo'yicha tezkor tadbirlar davom ettirilyapti